Rossiya bo'yicha eng arzon hamda sifatli telefonlar va ularga oid narxlar bilan esa abusaxi.ru saytida tanishishingiz mumkin. Rossiyaning barcha shaharlariga esa pochta orqali dastavval qilib beriladi. Manzil va magazinning rasmiy saytini ekraningizda ko'rib turibsiz. Uddalay olmaymiz, negaki harakat qilmaymiz. Maktabda bizni xato qilmaslikka o'rgatishgan. U paytda 1000 dollar pul juda katta pul edi. Hozir ham katta pul bo'lsa kerak. Unga tushuntirdimki, uni og'zidan shaloq oqib ketdi. Men boshimdan to oyog'imgacha qarzga botdim. Hozir ota-onangni tirikligida qovun tushirmasang, qachon tushirasan? Va men yana 7 yil qovun tushirish bilan shug'ullandim. Qanday qilib kasodga uchramasdan, qo'rqmasdan biznes boshlash mumkin? Biznesdagi xatolar, biznesdagi qo'rquvni yengish qanday qilib qo'rquvni yengsa bo'ladi? Assalomu alaykum. Mening ismim Bilol Muhammad. Agarda siz o'z omadsizligingizdan yoki oxirgi paytlarda bo'layotgan yomon natijalardan qo'rqsangiz, ushbu videoni oxirigacha kuzating. Va siz albatta bu holatda nima qilish kerakligi to'g'risida javob olishingiz mumkin. Biz harakat qilmaymiz. Nimagaki uddalay olmaymiz? Uddalay olmaymiz, negaki harakat qilmaymiz? Nimagaki uddalay olmaymiz deb qo'rqamiz. Mana shunday yopiq halqa ichiga kirib qolamiz. Haqiqatan ham biron narsani uddalay olmasak, juda ham noqulay ahvolda qolamiz. Nimagaki siz hammaga biznesmen ekanligingizni, nima bilandir shug'ullanayotganingizni aytib bo'lgansiz. Keyinchalik esa ayon bo'ladiki, natija yo'q. Keyin esa sizga piching gaplar qilib, biznes qalay, mashina oldingmi, nima gap deyishadi. Siz esa, mana o'z qoldi, yaqin kunlarda hammasi yurib ketadi deysiz-u, ichingizda bilasizki, ahvollar chatoq. Qo'lingizdan kelmayapti. Maktabda bizni xato qilmaslikka o'rgatishgan. Xatolar uchun jazolashgan. Diktantda birgina virgulni unutdingizmi, 4 yo 3 baho qo'yishgan. Agar xirurg bo'lsangiz, meditsina sohasida o'qisangiz, jazolashni qo'llab-quvvatlayman. Iltimos xato qilmanglar. Agarda siz tadbirkor bo'lsangiz, to'g'ri xulosa qila oladigan xatolar qilmay turib, siz haqiqiy tadbirkor yoki bo'lmasa biznesmen bo'la olmaysiz. Xato degani nima o'zi? Xato degani bu sizni aniqliklaringizni ko'rsatkichi xolos. Siz mana bunday bo'ladi deb hisoblagansiz. Lekin unday bo'lib chiqmadi. Mana o'sha kutganingiz va olingan natija o'rtasida afsus va nadomatlar egallaydi. Xato qilgan paytingizda sizni miyangiz juda noqulay vaziyatda qoladi va o'sha vaziyatdan qochish rejalarini tuzadi. Xatolardan qochishning eng asosiy usuli esa harakat qilmaslik, urinib ko'rmaslik. Urinmasangiz xato ham natija ham bo'lmaydi. Esimda 20 yosh edim. Qilmagan ishim qolmagandi. Bir tanishim bor edi. Uni puli juda ko'p edi. Menda esa arzimagan sariqchaqa. Zato menda biznes g'oya bor edi. Shunaqangi mukammal tuzilgan ediki, asta qo'yaverasiz. Uning uchun 1000 dollar pul kerak edi. U paytda 1000 dollar pul juda katta pul edi. Hozir ham katta pul bo'lsa kerak. Men biznes planni shunday unga tushuntirdimki, uni og'zidan shaloq oqib ketdi va u menga kerakli pulni berdi. Men boshladim. Boshida yaxshi ketayotdi. Ishni boshlaganimdan keyin bir oy o'tib, meni biznesimni taqiqlovchi qonun kuchga kirdi va qattiq red boshlandi. Men boshimdan to oyog'imgacha qarzga botdim. Sherigim ham pulni talab qilishni boshladi. Shu darajada tushkunlikka tushdimki, o'zimdan o'zim nafratlana boshladim. Go'yo hamma menga mashinnik, bu bola qarzi juda ko'p deb aytayotgandek tuyulardi. Rostdan ham atrofimdagilar men haqimda yomon o'ylay boshlashgandi. Kechki payt uyimizni tomiga chiqib, ertalabgacha o'ylab chiqardim. Nimada xato qildim? Men shunchalik muvaffaqiyatsizmanmi? Omadsizmanmi? Juda ko'p o'ylaganimdan tong ham otganini bilmay qolardim. Ba'zida xo'rlanib,
ko'zimdan bir tomchi yosh ham chiqib ketadi. Ertalab muammolardan qochish uchun kechgacha uxlardim. Umrlar uzun bo'lsin, otam hamma qarzimni naqd sanab berdi. Va men bo'lgan ishni unutish uchun Toshkentga keldim. U yerda qarindoshimiz bor edi. U kishi bilan ko'rishdim, juda uqimishli va ziyoli inson edi. Meni ko'rishi bilan u, Bilol, zo'r ish qilibsanmi? Maladets, qoyil qoldim senga, dedi. Va men esa, aka, endi siz boshlamang. Gap so'zlardan qochib o'zi Toshkentga keldim. Siz bo'lsa, yaramga tuz sepyapsiz, dedim. U bo'lsa, qanaqa yara? Hozir ota-onangni tirikligida qovun tushirmasang, qachon tushirasan? Senda talant bor ekan, maladets, qoyilman. Qanday qilib qishda qor bermaydigan odamdan $1000 pul olding. Senda ishontirish qobiliyati bor ekan, dedi. Meni sherigimni tanirdi. Va menga yoshlikda ko'proq qovun tushirish kerakligini va u kelajakda albatta mevasini berishini aytdi. Va ko'nglim sal ko'tarildi. Va men yana 7 yil qovun tushirish bilan shug'ullandim. Va albatta ko'rib turganingizdek, Abu Saxiy internet magazin asoschisi va yana bir qancha nomisiz bo'lgan proyektlar asoschisiman. Ha, albatta, meni oxirgi 5 yil ichida taniganlar bo'lsa, kommentariyada men haqimda izoh qoldirishingiz mumkin. Shuning uchun xato qilishdan qattiq qo'rqsangiz, siz hech qachon yaxshi tadbirkor va ishbilarmon bo'la olmaysiz. Agarda xatolardan to'g'ri xulosa qilishni, xato qilgan paytda achchiqlanib, stress holatiga tushishni istamasangiz, albatta kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Siz o'z ichki dunyoingizni o'zgartira olmasangiz, xato qilaverasiz va xatolardan achchiqlanib, stress holatiga tushaverasiz. Xato bu sovg'a, bu sizga sizning hisob kitoblaringiz unchalik aniq bo'lmaganini aytib turadi xolos. Agarda siz xatolardan lahzaga tushmasdan to'g'ri xulosa qila olsangiz, siz ana shunda muammo va xatolarga duch kelmaysiz. Tadbirkor qanchalik tez-tez xatolar qilsa, uni hisoblari yanada aniqlashib boradi. Agar siz nimagadir uringan bo'lsangiz u amalga oshgan bo'lsa, qo'yil, sizni aniqlik darajangiz o'sgan. Endi siz bilasizki, bu narsa ish beradi. Endi siz o'sha narsani takrorlaysiz. Agar siz nimagadir uringan bo'lsangiz, u amalga oshmagan bo'lsa, u holatda ham sizning aniqlik darajangiz oshgan bo'ladi. Nimagaki aqlan tushunasiz. Bu narsa ish bermadi. Endi bu narsani takrorlayman deb o'zingizga aytasiz. Yana birgina narsa, o'z xatolaringizda hech kimni ayblamasligingiz kerak. Nimandir epla olmasangiz, darrov atrofdagilarni, mijozlarni ayblayversangiz, unda sizni aniqlik darajangiz o'smaydi. Aksincha, atrofdagilardan hayratda qolish hissi kuchayadi. Agarda siz xatolardan to'g'ri xulosa qila olsangiz, siz biznesda o'qday uchasiz. Atrofdagilar sizni juda ham tez o'sib rivojlanayotganingizni guvohi bo'lishadi. Ammo siz uchun esa sekin harakatlanayotgandek tuyuladi. Sizga xuddi tushda yugurayotgandek sekin xatoliklar juda ko'p bo'lib ko'rinaveradi. Amalda esa siz yuksalib borayotgan bo'lasiz. Hoziroq kommentariyada sizni juda noqulay vaziyatga solgan va sizni qiynovchi 3 sabablar va xatolarni yozib qoldiring. Nimadan qo'rqishingizni yozib qoldiring. Va siz biznes qilishlikda nimalarda xatoga yo'l qo'yganingizni va undan qanday tajriba olganingizni albatta kommentariyaga yozib qo'ying. Hoziroq like bosing va yangiliklardan xabardor bo'lish uchun qo'ng'iroqchani bosing. Va kanalimizga obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.